Salom, sizlar bilan bugun Abdug'ani. Sizlar bilan bugun ham artefakt videosini ko'ramiz, ham mani videoimni ko'ramiz. Qani ola do'stlar, sizlar bilan bugun biz qishloqlarni qidiramiz. O'sha shuni topdik, qani go. Qishloqqa uyini o'maramiz. Bugun nimalar bor ekan, qani. Qishloq kattami deyman. Bo'lmaydi, birinchi biza pechkasi bor uyga qaraymiz. Meni topdik. Bismillah qo'yamiz. Kirmasmiz. What the hell, bro? Juda bir piramidalardan olgandir. What the fuck? Qorni ochlik как раз. Endi bu uy bizaniki. O'zimizga kerak narsani olib turdi hozir. Ha, endi bu yerda magazin bormi yoki o'zimiz quramizmi? Yo'q. Voy voy. What the fuck? Voy. Voy voy. Endi buni o'z joyiga qaytarib qo'yish kerak, to'g'rimi? Tugadimi deyman. Ha, stop bo'lib qolibdi. Ertasi kunni tongda. Hop, jonim kam qoldi. Mana mana shu yerga quramiz uy. Kattagina. Kiratlar bitta zumraddan. Ho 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 ho. Ha, endi ani topgan narsani o'zi lapatga ko'rib adashmasam o'g'irlaymiz. Qishloqlar, meni kechiringlar. Kechiringlar qishloqlar. Qani uyim? Ko'rdim dedim. O sizlarga mani ko'zim ko'ramas. Ketdik. Qani do'kon? What the heck, bro, do'stlar, jon kam qolibdi. Qo'chlaring mani uyimdan. Do'kon bu et. Yarim chiqazadi buni. Ketdi sandiq. Voy. Sandiq bormi? Давайте yugurib Minecraftda hamma narsani qilib ko'ramiz. Bu ketdi. Qarang, hop, kiramiz, hop, kiramiz, hop, kiramiz, hop, kiramiz. Tuxunodi. Do'stlar, endi do'konim uyim oldida ekan do'stlar. Yo'q, joyi tanlaman. Hop, eshiklar ham. Eshiklar yopilsin.